Assalomu alaykum qizlar, yaxshimi sizlar, tuzumi sizlar, mana shunaqa dvoykam ham bor. Botlari mana ko'rganingizdek toshli, juda ham chiroyli. Buni bitta tarafi model, ya'ni shunaqa fasoni. Bitta tarafi uzun, bitta tarafi kalta. Qizlar, ustimniki katta razmer 40. Men bunaqa narsalarda o'zi 34 kiyaman. Men kichkinaman shunaqa. 34 kiyaman, xullas daje 36 ham menga sal kattaroq bo'ladi. Bu 40 razmer, ya'ni o'zim razmerimdan to'rqatini kiyib olganman. O'shaning uchun menga uncha yarashmadi. Aytib o'tmoqchi bo'lganim, bu ham Sankt-Peterburgda naliçi bo'ladi qizlar. Xosiyatxondan ovasiyli bo'ladi. Juda ham chiroyli. Antit bilan tanlangan. 4-ta 5-tagina bor qizlar. Tovar borgani uchun borgunicha hisoblariga pul tashab qo'ysanglar, ular sizlarga ayirib qo'yadilar kerakli bo'lgan razmerini, undan keyin sizlarga jo'natib yuboradilar. Qaysi shaharda bo'lsanglar ham. Allohga omonat bo'linglar, o'zingizlar ehtiyot qilinglar. Yaxshi kunlarda inshaalloh ko'rishamiz.